Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida yashovchi bir mushtipar onaning istiroblari sizni o'yga toldirsa, hushyorlikka chorlasa ajab emas. Uning oilasidan 1-2 emas, 5 nafar kishi koronavirus infeksiyasiga chalindi. Dastlab 14 yoshli o'g'li, so'ng turmush o'rtog'i, keyin 2 nafar qizi, so'ng kenja o'g'li. Kuni kecha uning 8 yoshli kenja o'g'li sog'ayib, reabilitatsiyaga kuzatildi. Allohning mo'jizasini qarang. Shunday og'ir xastalikni yuqtirgan turmush o'rtog'i va bolalarining boshida parvona bo'lgan ayolda bu virus aniqlanmagan. U kenja farzandi sog'aygan kuni karantindan chiqib, uni bag'riga bosdi. Oilasining qolgan 4 a'zosi esa hali davolanishmoqda. Reabilitatsiya markazida ona bola bilan uchrashganimizda, tojdor virusni yengib chiqqan beg'ubor bolakay dunyoning tashvishini unutib, onasining bag'rida multfilm ko'rib o'tirgan edi. Onaning xayoli esa qolgan betob yaqinlarida. Quyida chiroqchilik onaizorning istirobli kechinmalari sizni ham befarq qoldirmaydi. Shu yil mart oyining o'rtalari edi. 14 yoshli o'g'limni shifokorlar operatsiya qilish kerak deb qolishdi. Otasining ikki tog'asi Toshkentda shifokor bo'lib ishlashadi. Ulardan ham maslahat olish umidida otasi o'zimizning Nexia'mizda bolamni olib poytaxtga jo'nab ketdi. Bu oddiy operatsiyani qarshida ham, hatto chiroqchida ham qilish mumkinligini o'ylamabmiz ham o'shanda. Tog'alari ularni yaxshi kutib olishgan, o'g'limni yaxshi doktorlarga ko'rsatishgan. Ayniqsa, kichik tog'asi operatsiya o'tkunicha ulardan xabardor bo'lgan. Navroz bayrami kuni ota bolani uyiga olib kelib mehmon qilgan. Ammo o'sha kunlari uning ham mazasi qochib, issig'i chiqib yurgan ekan. Ertasi kuni otasi ular bilan xayrlashib, mashinada o'g'limni olib qaytadi. Uyga kelgach, turmush o'rtog'im yo'lda mashina buzilib qolib, ko'p qiynalganini aytib yotib qoldi. Avvaliga shamollagan shekilli deb e'tibor qilmabmiz. Oradan 3-4 kun o'tib, Toshkentdagi kichik tog'asi og'ir dardga chalinganligi uchun shifoxonaga yotqizilganini eshitib, hangomang bo'lib qoldik. Bir kun o'tib, uning koronavirus infeksiyasidan vafot etgani haqidagi xabarni eshitib dahshatga tushdik. Otasi darrov doktorlarga telefon qilib, koronavirusga chalingan qarindoshi bilan muloqotda bo'lganligini ma'lum qildi. U yog'i xuddi yomon tushga o'xshaydi. Avvaliga Toshkentda operatsiya bo'lgan o'g'lim, keyin otasi, keyin boshqa bolalarimning laboratoriya tahlillari ularning ham koronavirusga chalinganini ko'rsatdi. Ko'zimga dunyo zimiston bo'lib ko'rinib ketdi. Ey Xudo, bu qanday ko'rgulik bo'ldi deyman. Ko'zlarimga yosh quyilib kelaveradi. Oilamga qayerdan yopishdi bu balo? Nimaga ularni Toshkentga jo'natishga ko'ndim? Xitoydan tashqari yana ko'plab davlatlarda shu virus tarqaganini eshitgandik-ku. Nimaga buning bizga daxli yo'q deb kalta o'yladik? Yomon tushum o'shandan buyon davom etayotganga o'xshaydi. Hammamizni viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga olib kelishdi. Menda infeksiya aniqlanmadi. Faqat karantinga olishdi. Tavba deyman. Qishloqda gripp deganlari eng avvalo menga tegardi. Yaqindagina ham bir dunyo osmon qo'l olgandim. Xudoning ishlari qiziq ekan. Shu norasidalarimga bergan dardni menginaga beri qolsa nima qilardi deb nola qilaman. Bir pastgina uxlab qoling deyishadi. Koshki ko'zim ilinsa. Kuni tun bolalarimning, otasining sog'ligini tilab, Xudoga iltijo qilib chiqaman. Xonamiz ro'parasida joylashgan derazaga termulaverib, ko'zlarim tinib ketadi. Ana, baraka topkur doktorlar mijja qoqmay, bolalarimning tepasida parvona. Ana, qandaydir muolajalar qilishyapti. Bu odamlarning ham uyda bolalari bordir deyman. Shular ham tirik jonku axir. Nimaga xuddi o'z bolasi dard chekayotganday jon kuydirishadi bular? Qanchadan qancha ham qishloqlarim, qo'ni-qo'shnilarimiz, boshqa yaqinlarimizni ham tashvishga qo'ydik. Ularning oldilarida ham ming hijolatdamiz. Biz sabab halovatlari buzildi. Ayrimlari karantinda yotib chiqishga majbur bo'lishdi. Qishloqda bitmagan imoratimiz qoldi. Bolalarimning otasi usta,
Ro'zg'orimiz shu ustachilikning ortidan edi. Kam ko'stimiz ko'p hali, ammo hech bir tashvish bolalarimning tog'li sochiga arzimas ekan. Hammasi maktabda aloqa o'qishardi. Uyimiz ularning maktabdan olib kelgan faxriy yorliqlarga to'lib ketgan. Ayniqsa 16 ga to'lgan katta qizim o'qishga kirishni orzu qilayotgan edi. Mana necha kundan beri davom etayotgan qorong'ulik ichida nihoyat yilt etgan nur ko'rindi. Kenji toyimning sog'ayganini eshitganimda sevinganimdan esimni yo'qotishimga sal qoldi. U 1-sinfni tugatyapti. Sunnat to'yini qilish harakatida edik. Takror aytaman. Mening boshimga tushganini hech kimga ko'rsatmasin. Hamma bolalar onalarining gaplariga quloq solishadi. Doktorlar uyda qoling deb bejiz aytishayotgani yo'q. Onalar, iltimos, bolalaringizni, yaqinlaringizni asrang. Bu sinovlar o'tib ketadi. Ularni uyda, issiq bag'ringizda olib o'tiring. Topgan boyligingiz, solgan imoratingiz, boshqa ming-ming orzu havaslaringiz salomatlikning oldida hech narsa emas ekan. Onalar duolari ijobat bo'ladi deydilar. Iltimos, yurtga tinchlik, elga sog'lik tilab, kaftlaringizni duoga ochgan paytlaringizda mening bolalarimga, bolalarimning otasiga shunday og'ir dardni, sinovni boshidan o'tkazayotgan barcha yurtdoshlarimizga ham shifo so'rang. Iltimos, azizlar, duo qiling.